Qanday, ey? Makammi? Jilli-jilli borib kelasanmi? Mana uchta uchlikni qarang, qanday chiroyli ko'ringan. Uchta uchlik orqasidan BMW, o'qib BMW. O'qib, o'q teshigiga qarang qani. Ha, Men bilaman yo'q. Bor, bor ekan, bor. Sog'liklar joyidami? Assalomu alaykum. Ishlar yaxshimi? Tinchginami? YouTube podpischiklari, bachchani tanib qo'yinglar. Muhtaram zot, eshagingni sot degan bola mana shu bo'ladi. Tomoshadan qaytib kelishyapti. Mana qovunchi ukam bo'ladi, mana u qani. Alo. Qanday kelyapsizlar? Zo'rmi? Bu bratam kelyaptilar. Bir kishi tushib qoldi uyiga. Qanday borib kelyapsizlar? Aytingizlar qani? Kamchilik bo'lsa aytingizlar. 1,5 soatga kelyapmiz Zelenogradga qaytib. Hali Maza joy. borganmiz yo'q-ku. O'zi necha minutlik qoldi? Alaykum bu yoq ham bor haqiqatan ham. Ham 20 minutlik yo'l qoldi, tamom. Yaxshi borib keldingizmi? Cho'tki. Kamchilik yo'qmi? Yo'q. Mana ukam nimadir deyapti-da. Qovun tushiryapman deyapti. Hammasi yaxshimi? Cho'tkimi? Ha, yaxshi. Sizchi aka? Zo'r, zo'r. Cho'tkimi? Qiyinchilik yo'qmi? Yo'q, yo'q. Moshin undaqa, bunaqa deydi, yo'llar unaqa, bunaqa deydi. Yo'q, yo'q. Hammasi zo'r. Cho'tka? Hech kim g'am bergani yo'q. Yo'q, yo'q. Ha. Yaxshi bo'lib, yaxshi kelyapmiz. Mana u bizga g'am berdi-da, ro'zachilikka semichka chaqib. Ekranga ko'rsatilgan telefonlarga telefon qilasizlar, xudo xolasa xizmatda biz. Nima savol javob bo'lsa telefonda informatsiyani olaverasizlar. Sog' Yugurib bo'lasizlar. xizmatdalar.